Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari va obunachilari. Mana bugun biz Qo'qon Optim qo'y bozoriga yetib keldik. 17 mart 2026 yil. Akalar. Savdosichi, savdosi bo'ldimi? 44 so'ralyapti aka, berganmiz. 4 million 300, 4 million 400 dan bermayaptilar ekan, akalar. Hammasi bir joyga. Bir joyga emas, yettita sariq so'rashdi hozir. Yettita sariq, ikkitasi Yettitasini olaman. Ikkitasi kashtan ekan, a? Yettitasini bir joyga 4 million 400 dan bermabdilar, akalar. Soliqlar joyida, aka. Xijolat aka, ichlari zo'r. Yeb-ichishlar, soliqlar joyida. Xudo xohlasa nomer qoldirib qo'yaylik, yana bormi tayi? Bor. Bu nima zot? Yana bor ekan, xudo xohlasa. 97lik. 97lik 622 622 1400 aka. 1400, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Tayi Serob aka yana kelar ekan, xudo xohlasa. Endi bilmay, sariq qo'ydi aka. Aka, nechi puldan bo'lyapti qo'chqorlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sotish maqsadimiz bor. 5 dan kelyapman. 5,5 olti demayapman. 5 milliondan deyaptilar ekan, akalar. 1 2 3 4 5 6 ta ekan soni, akalar. Savdosichi? Savdosi Xurshid savdosi. Qaysi? Xurshid narxidan bo'ladi. Ha. Buni aytmay qo'yaveraylik. Negativda ko'payadi. Arzon so'rayapti ekan. Sotgilar kelmayapti ekan akam o'shancha. Yana bormi? Birga bergani yo'q. Nechi puldan? 4 million 600 mingdan bir joyga. 4 million 600 dan bir joyga bermayaptilar ekan hammasini. 8 dan beraman dangaliga. 4 million 800 dan berib yuborasiz, aka. 8 dan beraman. 4 million 51 800 gacha baho ko'rgan. 47 dan 51 gacha baho ko'rgan. Tayyor ekan, uyga olinib rosa. Toshi ham zo'r keladi. Qirg'izdan o'tganmi, aka, bular? Yo'q, bular qozoq chetdan terib olgan ekan birovdan olib boqilgan. Nomer qoldirib qo'yaylik, aka. 90 556 07 77. 90 556 07 77, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Yana bor, aka, hali katta arashalardan ham bormi, aka? Turibdi. Arasha, qo'chqor sovliqlar kerak bo'lsa ham, enabalar kerak, egizchilar kerak bo'lsa ham bor ekan, akalar. Akalar, mana 5 ta bir joyga oladiganga rosa uylarni olib tayyor qilib qo'yibdilar. Bormi ham bor, aka. Yana bormi, aka? 25 ta bor. Kattalari ham bor. 25 ta ekan. Bular O'zbekistonga. Qo'zimi bular, aka? Qo'zi hammasi, aka. Qo'zi qo'chqor ekan, aka, bular ham. Esiga, go'shiga, hamma yo'lga to'g'ri keladi, aka. Boqqani. Nechi puldan, aka? Bular, aka, bir joyga bo'lsa 5 million 200 mingdan qilib beraman. 5 million 200 mingdan. Savdosichi, aka? Agar dona tanlab olishsa, плюс минус i bor, aka. Uyda bundan kattalari ham bor, urug' boplari ham bor, aka. Bemalol aloqaga chiqishaversin. Mana shuni nechi pul qilib beramiz, aka, oxiri? 52 ga beraveramiz, aka. 5 million 200 ga 5 beraveraman million 200 deyapti. ga beraveramiz. O'zimizni местный qo'chqorlar, aka. Qashqadaryoni qo'ylari, aka. Qashqadaryodan kelgan ekan, akalar. 25 ta bor deyapsizmi endi? 25 ta bor yana uyda. Bundan balandlari, urug' boplari ham bor, aka. Ehson boplari ham bor. Har turidan bor, a? Har turidan bor. Rosa yo'lsa qo'yib beradigan ekan. Manzil Uchko'prik, Uchko'prik tumani, Zig'ir. Tumanimi? Zig'ir. Zig'ir mahallasidan, Zig'ir qishlog'idan ekan, akalar. Nomer qoldirib qo'yaylik, aka. 91lik 91lik 155 155 53 88. 53 88, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Доставка qilib bera olasizmi, aka, vodiy bo'ylab? Vodiy bo'ylab tekin. Vodiy bo'ylab tekin ekan, akalar, mana aloqaga chiqaverasizlar. Ko'p olganga tekin, bitta ikkitaga kelishamiz, aka. Kelishiladi, Ha. bitta ikkita olganga, ya. Ko'proq 5 tadan oshiq olganga tekin. Yetkazib olib borib beramiz. Endi aytilgan narxlar, aka, o'zi доставка niki basida bozorda narxi bo'ldi. O'sha yerda hal bo'ladigan savdoni narxi bo'ldi-da. Bu hali YouTube'ga qo'yib olib, доставка ning hisobini olib aytilmadi endi. Mayli, katta xayr ichida, доставка si ham ichida shularga. Yoqqan odam aloqaga chiqaversin. Mana. Yeb ichishlariga 10 kun garantiya. 10 kun, hamma bir hafta garantiya bersa, 10 kun garantiya beradilar 10 ekan. kun sinab olishaveradi. Aloqaga chiqaverasizlar shu nomerlarga. Xudo xohlasa. Tagi serob tugab qoldi, Yo'q, unday narsa yo'q. nima qoldi, Kamida degan gap yo'q. 24 ga 7 aka. Kechasi kelsa ham свет imiz, qo'ramiz yop yorug'. Ochiq akalar. Ha, eshigimiz ochiq, doim kelishaveradi. Bemalol. Akalar, dadam laykni bosib qo'yasizlar shu joylarga. Layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kommentariyaga otangga rahmat tursalang, qo'ylarni Kelaveradi. arzon qilib yuboraveramiz aka, Alloh xohlasa. Akalar, bir donasi 3 700 000 ga baraka bo'pti. Bular ham shunaqami aka? Bular sen oshiqroq u akam uchtariga to'rtlarga ishlamadi. 300 ming o'tib berdim akaga. 3 700 000 ga baraka bo'pti aka mana shu qo'shiq. Nech pul bo'lar aka? Beravering bir joyga 5 dona qolibdi-yu. Ha, bularni beramiz. Bir joyga to'rtdan berib yuboramiz. 5 dona. Shu 3 700 dan aka. Yo'q, to'rtdan berib yuboramiz. Sal bular oshiqroq kelganda, bu aka uchta sovliq oldi, 300 ming o'tib berdim. Ha, 3 ta sovlig'im Uchta oldilar. sovliq bitta qo'shqor ketdi, o'tib ber dedi, yo'l pulini dedi. 100 ming yana yo'l puliga, 200 ming shunday qo'ylarga o'tib berdim endi mendan. Hop aka, soliqlar joyida aka bular. Sovliqlar joyida bir hafta garantiya. To'rtdan bo'lsa bir joyga berib yuboramiz. Berib nomer qoldirib qo'yaylik. 94lik 94lik 918 918 48 08. 48 08 akalar. Aloqaga Mana bularni chiqasizlar. 5 dan kami bor. Bularni savdosichi 46 dan bo'ldi bir joyga. 4 600 dan bir joyga bermabdilar akalar. 5 dan bo'lsa beraveraman deyapti. 13 ta bor. 13 ta ekan. 5 dan o'tib beramiz. 5 dan berasiz, aka. kami bor. Nechacha? 5 dan o'tib beramiz. O'sha nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Akalar. Hozirgi nomerga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Taysir opa aka qo'ylarda kelaveradi, xudo xolasa. Taysir opa aka akalar aloqaga chiqaverasizlar. Mana akalar savdo bo'lgan, baraka bo'lgan joyidan 16 tasi bir joyga 6 milliondan bo'pti akalar. 16 tasi bir joyga baraka bo'pti akalar. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin. Bir ko'rsating chiqib ketadi. Voy, chiqib ketadi qo'y. Bir ko'rsating, arzon qo'yasiz chiqib ketadi. Surib, surib, surib. Ha, ma'lum yo'q. Alloh barakasini bersin. Negada bo'lsa turamaydi. To'rttasi. To'rtdan beshdan oladida endi. Nechta bo'ldi? Ko'ngli to'lganicha. 54dan bo'ldi. 54 dan mana shular a? Ha. Ko'ngli to'lganicha olaveradi. Mana akalar, ana baraka bo'lgan joyini. 6 tasi, 6 tasi bo'ldimi aka? 4 tasi bir joyga 5 400 000 dan baraka bo'pti akalar mana. Tanlab olishga bo'pti akalar mana shu yerda. Aka qolganiga nomer qoldirib qo'yaylik. 93lik 93lik 295 74 74 04 akalar aloqaga chiqaverasizlar. Qolganiga xudo xolasa to'rttasi ketdi 5 400 000 dan. Olganga ham sotganga ham Alloh barakasini bersin. Ha? To'rttasi bir joyga Bandililar bor. 24 500 000 ga baraka bo'pti akalar. Nechadan bo'ldi? 24 500 000 ga to'rttasi baraka bo'pti akalar. Olganga ham sotganga ham Alloh barakasini bersin. Akalar ikkalasi 11 millionga baraka bo'pti akalar. Ikkita qo'chqorimiz. 11 millionga baraka bo'pti. Mana akalar 10 tasi bir joyga 5 200 000 dan baraka bo'pti akalar. Andijon Xo'jobodga ichidan tanlab olishar ekan 10 tasi 5 200 000 dan baraka bo'pti akalar. Olganga ham sotganga ham Alloh barakasini bersin. Bersa voy, ammo bermay sog'lig'ini ham beryapti. Sog'lig'ini 31 sotyapman. Sog'lig'ini. Uyda ham beraverasiz, aka boradi o'zi. 3 200 000 ga baraka bo'lib turadi egasi. Olmayman deb olyapti endi. 3 200 000 ga baraka bo'lgan joyida. Aytyapti. Agar 3 250 000 ga baraka bo'ldi oxiri. Mana shu qo'chqorcha. O'zi. 3 250 000. Akalar mana bitta baraka bo'lgan joyida mana shu o'rtadagi qo'chqor 5 millionga baraka bo'libdi akalar. Mana shu o'rtadagisi 5 millionga baraka bo'libdi akalar. Olganga ham sotganga ham Alloh barakasini bersin. Xudo xolasa obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, bittadan like tugmachasini bosib turib, Kommentariyada o'z fikrlarini bildiringlar akalar. Xudo xolasa bozorimiz arzonmi, qimmatmi? O'z fikrlarini qoldirib ketishlarini iltimos qilamiz akalar. Hammamiz chorvamizga Alloh barakasini bersin. Sog' salomat bo'linglar akalar. Keyingi videolarda ko'rishguncha akalar.